Toshkent ham mazza shaharda. Ha. Qachon biz ham borib, Toshkentda chang havosidan to'yib to'yib nafas olarkanmiz, a? Gapirma, qachon bizni burunlar ham to'lib kir ko'rarkin Toshkentga borib, a? Qachon biz ham probkalarda turarkanmiz, a? Probka nima? Ha, baklashgan qopqoq bor-u. Toshkentda shunaqa deb turadi. Qachon bizga ham bir toshkentliklarga o'xshab har kuni uyimizga radardan xat keladi. Qishlog'imizda umuman zerikaman. Umuman tashvish yo'q qishlog'imizda. Birov bilan birov urushsa, syomka qiladigan odam yo'q. Shu ham qishlog'mi? Qishloqda o'zingni o'zing siqmasang, birov seni siqmaydi. Menga qara, shu siqilish uchun ham обязательно Toshkentga borib 4 yil o'qib kelish kerakmikin? Manimcha o'qish kerak. Chunki mahalla komiteti raisi Toshkentda o'qigan, bilasanmi, rosa siqiladi. Yurishni qiling. Tog'u dasht, gulzor bog'lar.